Assalomu alaykum. Bugun mani xonadonimga Ersak kompaniyasidan shunaqangi zo'r mahsulotlar keldi. O'zimga ravo ko'rgan narsani ham muxlislarimga ravo ko'raman. Mana bu qo'limdagi narsa, bilasizlarmi, bizani organizmimizdagi 14 xil mikroblarni o'ldirish xususiyatiga ega bo'lgan narsalar. Buni albatta olishinglarni tavsiya qilaman. Buni "Скорый помощь" deb otini qo'yganmiz. Tananglar qaqshab og'rib, chaqaloqdan boshlab kattalargacha ham shunaqangi zo'r narsaki, bu bizani o'zimizni "Звездочка" dan ham 10 karra kuchli narsa. Mana yashil krem, qattiq og'risa, shundoq olib hamma yog'ingizga qurib, boshlaridan oyog'ingizni uchigacha qaqshab turgan joylarga anaqa sursanglar, joninglarni orosi. "Скорый помощь" mana shu. Mana bu kompaniyada ikki xil kofe bor, bittasi sutli, bittasi sutsiz. Bunda hech qanaqa vahimaga tushadigan narsalar yo'q. Bu haqiqiy, tabiiy, sinalgan energiyaga boy bo'lasizlar. Ayniqsa diabeti bor odamlarga judayam kuchli ta'sir qilib, normada сахар ni ushlab turadi. Yana sizlarga zo'r ma'lumot: Ersak kompaniyasiga pul topaman deb uyda o'tirganlar, man ham pul topay deydiganlarni ishga qabul qilishadi. Shunaqangi zo'r daromadlar olishinglar mumkin. Ersak firmasini halolligiga judayam 100% kafolat beraman. Haqiqatdan halol kompaniya. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, eng главный si sog'lik salomatlik bo'lsin.